sizin o'rin bosarlarınız şu hududga kelib hiç foizlik halkı şaroit qilib berdi. Menimcha nol. Bironta sharoit ko'rayotganmi hali berga. Bir oy. Prezidentimiz aytgandan keyin hokim meni odamim degandan keyin sizlar endi karol bo'lsizlar. Ya'ni bir o'zingizni halada bir saylab qo'yish kerak. O'zini o'zi saylab o'zi kelib o'tiradi. Mahalla raisini bular umuman saylamagan ekan. Nima sababdan siz xalqni saylanadigan odamini siz saylab qo'yar ekansiz? Darım kerak emas bunaqa yo'q. Masalan, menga bersa bo'lib, podarok qilaman, bo'lsa mana shu yerda bir 20-30 sotka beraman desam, 1 tinga olmayman. 1 tinga olmayman yo'q bu joyga qo'ydim. Bilasanmi nima uchun? Sharoit yo'q. Sharoit yo'q, berib qanday yashaysiz? Mana bu elektrosvet kelib shularga, mana shotchigi bor ekan bu. Baroni. Shotchigi bor, ko'rgan bo'lsangiz. Mana bu narsa o'z boshimchalik bilan o'tkazilmagan. O'z boshimchalik bilan o'tkazilmagan. Bu davlat dasturi bilan kelgan simlar. Davlat dasturi bilan kelgan simlar mana bu yerdan kelyapti, qarang. Mana bu yerdan kelyapti shu odam. Ko'p kishini uydi, yerdan innovatsion g'oya, innovatsion g'oyani o'rganinglar. Mana shu yerga keladi. Shu yerdan shunday ko'milar ekan, ko'milib mana shu yerda. Lekin mana shu yerda ko'rgan bo'lsangiz, shotchigi bor ekan. Mana. Davlatni oddiy fuqaro aldamaydi. Qashim xalqdan ham bir dardlarini eshitib ko'ramiz. Ana ko'ramiz qani bu yerga qaysi hokimiyat vakillari kelgan ekan. Bizning hokimiyat vakillarimiz hammasi galochka ustidan shaharning prezident o'tadigan trassalardan yuradi. O'sha trassalarni iloji boricha qop-qora qilib bo'yab ham qo'yishadi. Kerak bo'lsa o'sha joylarni yuvib ham qo'yadi. Mana bu yerga kelib xalqni ko'nglini yuvsin, xalqni ko'nglini ko'tarsin. Nima qiladi? Xalq ko'nglini ko'targandan keyin o'sha hokimmi, boshqasimi prezidentimizgacha yetib boradi. Prezidentimiz hammasini eshitadi. Bizi prezidentimiz hammasini bilib turibdi. Hurmatli Surxondaryo viloyati hokimi, sizning qo'lingizda ostida ishlaydigan o'rinbosarlaringiz shu hududga kelib necha foizlik xalqqa sharoit qilib berdi? Menimcha nol. Bironta sharoit ko'rayotganmi hali berga? Sharoitdan bittasi shu suv bor ekan, svet bor, lekin berga stolbalar yo'q. Hoz bu narsani hammasini ko'rsatib o'taman. Qo'shnilar bir-biriga stolblarni o'tkazyapti, yerdan simlar olib kelgan. Endi ayrim joylarga stolbar qo'ygan, ayrim joylar bular hozir sizlarning bahonalaringizni ham bilamiz. Bu chizmada bor, aholi yashamaydi, aholi yashash o'z boshimchalik bilan kelib olgan, undan bunday deysiz. Lekin bu joyga menimcha o'z boshimchalik bilan hech kim kelmaydi. Darim kerak emas bunaqa joy. Masalan, menga bersa bor-ku, podarok qilaman bor-ku, mana shu yerdan bir 20-30 sotka beraman desam, 1 tinga olmayman. 1 tinga olmayman yo'q bu joyga joyda. Bilasizmi nima uchun? Sharoit nol. Sharoit yo'q, berga qanday yashaysiz? Lekin mana shu yerda hozir kelasiz, gaz yo'q. Gaz yo'q. Ko'chalarni ko'rsangiz, mana abgor holatda, hammasi raso. Ko'chani o'zi yo'q, ko'cha yo'q. Umuman ko'cha nol. Hozir biron bir xalq bilan uchrashib, xalqdan bir dardlarini eshitib ko'ramiz. Qani ko'ramiz, qani berga qaysi hokimiyat vakillari kelgan ekan. Bizning hokimiyat vakillarimiz hammasi galochka ustidan shaharning prezident o'tadigan trassalardan yuradi. O'sha trassalarni iloji boricha qop-qora qilib bo'yab ham qo'yishadi. Kerak bo'lsa o'sha joylarni yuvib ham qo'yadi. Mana bu yerga kelib xalqni ko'nglini yuvsin, xalqni ko'nglini ko'tarsin. Nima qiladi? Xalqni ko'nglini ko'targandan keyin o'sha hokimmi, boshqasimi prezidentimizgacha yetib boradi-ku. Prezidentimiz hammasini eshitadi. Bizi prezidentimiz hammasini bilib turibdi. Ko'rib turgan bo'lsangiz, beton simyog'ochlar bor. Bu tarafga stol bo'lsa yetmay qopti. Mana. Ko'chamiz. Ko'chalarni ko'rgan bo'lsangiz, hammasi qum. Biron joyiga bir tosh to'kilmagan, xalqda sharoiti qilinmagan. Assalomu alaykum. Hormanglar.
Mana aka bizning Termiz shahridagi uylarini buzib, mana shunaqa cho'lga olib kelib tashlashgan. Termiz shahrining issiqqina joyidan uylarini buzdirib, mana shu yerga olib kelib hammasini tashlagan. Ko'rsangiz, hammasi mana uylar bor-da, lekin xalq bu yerga yasholmagani uchun ko'p uyni qurib qo'yibdi-da, shaharga borib kvartiraga turar ekan. Ko'p kvartirada turar ekan mana. Endi kimdirda puli bor, kimdirda puli yo'q. Yasholadigani bor, yasholmaydigani bor. Mana kishilar shu yerda yashab yurgan ekan ko'p. Shu daraja berga sharoiti mujassamki, agar ko'rib turgan bo'lsangiz, stolp yo'q. Endi bu tok ekan, 220 ketgan. Mana shu o'sha hamsiyada ham yo'q ekan, mana shuni yerdan tashlab ketishgan. Stolp yo'q. Mana bu elektrosvet kelib shularga, mana shotchigi bor ekan bu fuqaroni. Shotchigi bor, mana ko'rgan bo'lsangiz, mana bu narsa o'z boshimchalik bilan o'tkazilmagan bu narsa. O'z boshimchalik bilan o'tkazilmagan. Bu davlat dasturi bilan kelgan simlar. Davlat dasturi bilan kelgan simlar mana bu yerdan kelyapti, qarang. Mana shu yerdan kelyapti shu odam. Ko'p kishining uyida yerdan. Bu innovatsion g'oya, innovatsion g'oyani o'rganinglar. Mana shu yerga keladi. Shu yerdan shunday ko'milar ekan, ko'milib mana shu yerda. Lekin mana shu yerda ko'rgan bo'lsangiz, shotchigi bor ekan, mana. Davlatni oddiy fuqaro aldamaydi. Mana qani bizni Surxondaryo viloyati hokimining qurilish bo'limi boshlig'i yoki qurilish bo'yicha o'rinbosar. Shu insonning ballari maktabga boradi. Mana yosh bolalar o'ynayib turibdi. Ertaga xudo ko'rsatmasin, biron ish bo'lsa mahalla nima deydi? Nima deydi? Mahallaning ishi ham yo'q. Bo'lib ketdi. Ishlamaydi, mahalla ishlamaydi. Ukangda ham kelmaydi. To'g'risida. Mahalla degan xalqning ichiga kirib ishlash kerak. To'g'rimi? Dardini yeyish kerak. Prezident nima deyapti hozir? Xalqni dardini yeyishdi, dardini yeyishmaydi. Biz borsak, vaqtim yo'q, ilojim yo'q, vaqtim yo'q deydi to'g'risida. Podpolkovnik ayol kishi ismini bilmayman, Ozodni dedimi, kim dedi? Zebo opa keldi. Mana shu yerga kelib bir tekshirib ko'rganida bir vrach insonimiz bor ekan, o'zi vrach, xotini o'qituvchi, qaynota qaynonasi pensioner, bir o'g'li bor ekan, u ham ishlar ekan. Tushunyapsizmi? Shunga moddiy yordam berib, mana kambag'al insonlar ko'chma-ko'cha yuribdi. Shunda nevarasi, meni nevaram buni qiziga uylanishi mumkin, yoki meni nevar qizim buni o'g'liga turmushga chiqishi mumkin. Meni zurriyotdimi shular keyin? Sog'lom avlod bo'lish kerakmi? Shuna. Men invalid qizni kelin qilsam keyin nima qilaman bir kasalmandni? Vaqtiga bir go'sht yemagan, bir moddiy yordam ko'rmagan. Bitta temir daftarni olib keldi o'sha podpolkovnik singlimiz tekshirganiga hamma narsani isbotlab berdi. Lekin rezultati yo'q. Isbotlab berdi deyapsiz, bu mana shu to'q oilaga berganini? Yo'q, oilaga berganini kambag'al oila. Mana bitta qo'shchim bor, juda kambag'al. Olmishdan o'tgan bobo, xotini taylab ketdi. Men bu uyga yashamayman dedi. Aka-ukasiniki ketib qoldi. Na televizori bor, bir uyini kirib ko'ring, bir xarobaxona. Kambag'alga yordam bersin, boyga emas. Mana 4 oy oldin pul urilgan, mana shu mahalla rais noqonuniy qo'yilgan. Mana shuni saylov yo'li bilan xalq tayinlasa, hamma joy tinchiydi. Mahalliy shoatlariga ham chiqdi, ko'rsatuvlariga chiqdi bu narsa. Mahallaga tanimayman aka, to'g'risida. Mana mahalla rais tanimaydi, mahalla rais ko'rmagan, ko'rmagan. Mahallaga borib, turmush o'rtam Rossiyaga ketganligi uchun oktyabr oyiga yordam beringlar, noyabrdan boshlab pul jo'natdan qiynalib qoldim dedim. Keyin ular menga yordam yo'q, senga keyingi safar dedi. Keyingi safarlang bilaman, noyabrgacha dedim. Lekin ular meni eshitishni xohlamadi. Darrov usumni protokol qilishga tushdi. Mutaxassisi bo'lsa, seni ering Dinovda deb aytdi. Men aytdim, erim meniki-ku, qayerdaligini o'zim bilaman. Agar meni dedim, nima bo'lganda o'sha narsani aniqlashga dedim. Vakolatim bo'lganda men o'zim aytardim sizlarga dedim. Hujjatni ko'rsatardim. Haqiqatdan Rossiyaga ketganligini turmush o'rtog'im Alisher Usmonovning Amurskiy zavodini qurishga migratsiya bilan ketdi. Endi qayirib sen nimaga buncha janjal qilasan deb Barat Humoyiddin qo'limdan qayirib, sen shallaqilik qilyapsan, sen baqiryapsan to'da-so'da deb umuman kurakda turmaydigan so'zlarni gapirib, mashinani oldiga borib,
Vapshi de, meni bo'limdi, menda orqamga qayirib, yelkamdan nima qil, xuddi xavfli jinoyatchilar qil, nima qil, baratni himoyada. Faqat janjal qilasan, sen faqat janjal qilasan deb. Shu uchastkovoy. Uchastkovoy faqat. Kapitan bo'lish kerak. Sizlarning o'zlaringiz mana shu yerda uchastkovoy, ha, mahallani. Yangi yer mahallasi uchastkovoy. O'shanday qilib juda vapshi kurakda surmaydigan gaplarni gapirdi. Ustingdan sassiq mazg'avo ag'daraman dedi. Kallanga qop kiygizib, og'zinga sassiq latta tiqib, og'inga unda qilaman, bag'inga munda qilib, vapshi kurakda turmaydigan. Shuna gaplarni gapirdi. Bu masala bo'yicha bironchiga murojaat qildingizmi? Qildim, tuman prokuraturasiga murojaat qildim. Siz ham bor edingizmi? Yo'q, bu yerda janjalda men. Ha, janjalda bor edingiz, guvohsiz. Janjal bo'ldi. Meni ham bitta chiqarib tashlab, masalan, ana uchastkovoy mahalla xonasi. Qo'lini tegizib itardimi sizni? Ha. Itardi demak. Shuning uchun men yelkamda ololmayman. Bir doktorga borib ko'rina olmayman. Demak, sizga qo'lini ko'tardi. Ha. Shu uchastkovoy. Ha. Baratov dedingizmi kim? Baratov Humoyiddin. Baratov Humoyiddin. O'shani ustidan sizlar hozir yozib beringlaring prokuraturaga, tushunami? Nima ish qildi prokuratura? Prokuratura yo'llanma berdi. Nimaga o'tdik? Ekspertizadan o'tdik. Ekspertizadan o'tdik. Advokatmi nima? Shunga beramiz dedi. Sudga beramiz dedi. Ular kelib olib ketasiz, sizlarga bermaymiz dedi. Hech bo'lmasa bir nusxasi, lekin menga bermadi. Sizni kim ishingizni ko'rdi? Qaysi uchastko, qaysi milisa siz bilan nima dedi, yuzlashdi? Kimga tushuntirish xati yozdingiz? Ha, prokuror, prokuror kim siz bilan nima qildi? Ha. Kim u prokuror? Qaysi prokuror? Familiyasi? Yo'q, prokuror. İkinci numaralı prokurorda. İkinci toifalı. Hop, isminin familiyası mı ekan? Familiyasını bilmiyorum ben. Begzod ismi. Begzod. Tuman prokurorda. Prokuraturasında. Yakında bordum. Nima bo'ldi? Javob qatiyam. Bu o'zi bo'layotgan voqea qachon bo'ldi? 8-oktyabr kuni bo'lgan. 8-oktyabr bo'ldi. Bugun ju bir oydan o'tdi. Biror narsa bo'ldimi? Biror narsa. O'shandan keyin ano keldi, nachalnik militsiya keldi, bir ikkitami polkovnik bitta, yana militsiya bola keldi. Tushuntirish xati yozib berib olib ketdi. O'tgan kuni borsam biz senga javob xatini berdik dedi. Uyimga kelgan yo'q dedim. Keyin bir nusxasini berdi. Prokuraturaga borsam uyinga borgan bo'lish kerak, sen olgan bo'lishing kerak dedim. Men aytdim, olganim yo'q hech narsa dedim. Nima yopdi borlaringmi shuni ishda dedim. Olgan bo'lsam kelib o'tiraman, mashhora ko'rsin. Bugun meni shunday qiladi, ertaga boshqani shunday qiladi. Siz yozib bermadingiz. Men bular qilmagandan keyin respublikaga chiqdim. Respublika UVDga tashlab berdi. Kecha emas, oldin keyin kelib ko'rdi bu yerda. Shu janjalda bo'lganlar, mana domlalar bitta dalolatnomaga qo'l qo'ygandi, ikkinchisini bilmaydi. Nima deb yozgan, nimaga qo'l qo'yapti, bilmaydi. Bu yerda mahalla keyin UVDdan kelgan savol beryapti. Shuni bilasanmi, yo'q deyapti. Domlalar? Ha. U kim, qanday domlalar? Maktabdagi mahalla nimasi? Idorasi. Ha. Lekin 5 dan keyin bu mojaro bo'ldi. Ungacha uvoz solib pul yuvib, latta qoqib yotdi. Dars yo'q edi-da, lekin yo'q domlalar bizni ustimizdan shunday qilib bergan. Dalolatnomaga qo'l qo'ygan. Lekin dalolatnoma nima mazmundaydi desa bilmaydi. Ikkita dalolatnomaga qo'l qo'ydirgan. Ular aytgan men faqat bittasiga qo'ygandim dedi. Ikkinchisini o'zlari padelka qilgan. Bilmaymiz nima bunday ish qilyapti. Mana bu yerda meni ustimdan ham uchastkovoy bir ancha kishiga qo'l qo'ydirgan, nima emishki, sizlar sudga chaqirmaydi, o'zim sizlarni yopti qilaman, hech kim sizlar bezovta qilmaydi deb. 70% odam nimaga qo'l qo'yganini bilmaydi. Lekin odamni shaxsiyati nima edi? Oyoq osti qilyapti. Bir odam yo'q bo'lib ketyapti mana yerda. Oyoq osti qilyapti. Mana qari deb olmishga kirgan bobomni aytyaptiki, ana deb ichi olgan kelib janjal qilyapti deyapti. Keyin urushib ketdik biz. Mahalla raisini deb aytyapti. Mahalla rais. Mahalla rais ichib olgan deb. Mahalla raisining ismi, familiyasi nima? Hozirgisi. Bekmurodov Qurbon. Bekmurodov Qurbon, lekin umuman bu yerga turmaydi u, ha? Turmaydi. Yashamaydi bu yerda. Yo'q, yo'q. U kim saylagan uni? O'zini o'zi saylab, o'zi kelib o'tirib olgan bu yerga. Mana ketadi, mahalla raisi meni hokim saylagan deydi. Qaysi hokim? Boshidan meni deb aytadi. Tuman hokimi. Tuman hokimi saylabdimi? U qachon chiqqan ekan unaqa narsa, tuman hokimi saylashi? Ishtirok etmagan, hech kim bilmaydi. Ikki oydan keyin hamma tanidi uni. Bu yoqqa yurgandan keyin qishloqqa men mahalla raisman degandan keyin ikki oydan keyin uni hamma tanidi. Ungacha hech kim bilmasa edi. Demak, Termiz tuman hokimi uni sizlarni nomlaringdan saylab qo'ygan. Bir necha bor tuman hokimiyatiga bordik, hokim bilan uchrashga harakat qildik. Yo kimsam o'rinbosar bilan uchrashga harakat qildik. Kirgizmadi qaror bizni, umuman kirgizmadi. Nimachi? Sizlar deputatlaring taniysizlarmi? Deputat Baxtiyor kim? Deputatlaring tanimaysizlar? Yo'q, tanimaymiz. Tani mana aka blogerga chiqdilaring, internetga chiqdilaring, televideniyega chiqdilaring, qo'llaringdan nima keladi? Hech nima kelmaydi. Qaysi blogerga chiqdilaring? Kimdi? Kun.uz.
Abrorgam, ne var? Kanak, kaydı bunun nasıl? Hiç kim kelmadı mı? Su masalası böyle şey çıkandı lakin mesela. Mahalle reisi, mahalle reisi böyle çıkan. Mahalle reisi 220 bin'den pul ajratılgan idi ku prezidentimizde. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Pandemi vakti da, yani karantin vakti da. Öyle pulda bir ağımız da plastikte düşürdük. Sular 4 kişinin numarası plastikte, birinci navbatta sular olasılar da. Şimdi berilgandan keyin ertasi kun bilib qol yapdiz. Ertasi kun borsak janjal qilmanglar, qilib beramiz. Endi qolmaysizlar. Shundan keyin u to'xtatildi. Ana 500 mingdan pul berildi. Maktab formaga deb işte o'quvchiga to'g'ri uni oldik. Lekin shuni ham o'zini kisasidan to'laganday qilib, isteza qilib, qanani qo'pollashganday qilib bir başqacha nima bilan beryapti. Mana hozirgi bo'lgan mahalla raisi shuna qilyapti. Mahalla raisi hozirgi degani bor, kotibasimiz. Ana shunday nimalarda xulos qilaman shu mahalla raisi almashtirishimiz. Salasada mana hamma aytdilar mana shu mahalladan bo'layotgan narsadan norozilikni bildiryapsizmi? Buni asosiy maqsad negizida mahalla raisini shu yerga noqonuniy kelib saylanganligi. Kim tomonidan saylangan u? Bizda masalan bironta fuqaromiz ishtirok etmagan u saylovda. O'zlarisha olib kelingan hokimiyat tarafdan o'g'lay salomova degan kishi olib kelganlar, qo'yib ketganlar. Hozirgi kungacha shu o'g'lay salomova poddershka qilib kelyapti. O'g'lay salomova. Da. Lekin hokimiyatda ishlaydi u shu. Da. Termiz tuman hokimligida. Endi qarang, bu yerda mahalla raisimizni saylanishi vaqtinchalik bo'lgandan keyin vaqtinchalik mahalla raisi hududga qo'yilishi muhlati qonunda 1 oy. Hozir 4 oydan o'tyapti. 5 oydan o'tdi. Lekin bizlar shuncha saylovda shaffoflik bilan saylov o'tkazishdi. Mahallamiz o'zimizni hududda yashab turgan fuqarolar nomzodlarimiz bor, yosh ulug' mana bobolar bor. Shu kishilarni qo'ymoqchi bo'lib saylovda o'tkazib berish bo'yicha pastli hamma joyga bizlar chiqdik. Viloyatga chiqdik. Viloyatga. Tumanga bir necha bor chiqdik. Masalan bizlarni eshitmaydi ham, bizlarga quloq ham solmaydi. Boramiz, aldab so'ldab jo'natadi. Xullas, mana 4 oydan beri mana shu mahalla raisligini shu saylov to'g'risida qonunlarni qo'pol ravishda bular buzgan. Hozirgi kunda mana bu yoqlarni murojaati bo'yicha, fuqarolarni murojaati bo'yicha 25-chi moddasi bo'yicha qonunlar ham qo'pol ravishda buzilib kelyapti. Sababki murojaat qilib borgan odamga muomala qilinmaydi. O'z o'rinda rais tushuntirish bera olmaydi. O'zini joyida bo'lmaydi. Hududida kim bor, kim yo'q bilmaydi. Mana shu yerda nogiron qiz bor. Men javob beraman. Mana shular bilmaydi mana shu yerda kim yotganini. Bilishmaydi. A keyin mana bu singilga o'xshatib mahallaga kelgan hokimiyat tomonidan xayriya go'shini tarqatishda. Xayriya go'shi. U cho'nchagidan bermayapti. Yo boshqa qilmayapti. U davlat tomonidan kelayotgan go'shni 3 balasi bilan o'tirgan mana bu singlimiz borib, hamma qatori borsa senga yo'q deyapti. Senga yo'q deyapti. Nima uchun degan savol tug'iladi. Nima uchun shuncha odamga beryapti, bunga yo'q ekan. Mana sizga bitta savol mana. Vez rahbariyatga eshitgan savol. A bu keyin nima uchun menga yo'q deb nima qilganda? Buni shu mana aytgan voqeasi sodir bo'lib, tuman chiqishlarigacha olib borilgan. Buni hammasi ko'rinib turgan narsa, bu mahalla raisining bosimini ostida bo'layotgan narsa. Bu qandaydir o'sha raisda bunga bo'lgan husumati qanaqadir yo'q joyda buni biz bilmadik qanday bo'lgan. Buni haqqini talab qilganigami? Xullas, mana shu bizlarning murojaatimiz mana yaqinda mahalla soatiga ham chiqdi. O'sha mahalla raisi saylanish haqida hudud bo'yicha murojaatlarni eshitmasligi bo'yicha hokimlikning mahalla raisiga saylovga tayinlanishiga umuman aloqasi yo'qligini mana respublikada vakillar aytib o'tdi. Birma-bir aytib o'tdi. Bizda asosiy masalamiz, muammomiz hozirgi kunda shuki, bizga mana shaffoflik bilan mana shu yerda 2000 dan oshiq fuqaromiz bo'lsa, shaffoflik bilan o'zimizni hududdagi nomzodlarni qo'yib, chiroyli qilib bizga saylov o'tkazib berib, o'zimiz nomzodimizni qo'ysa, bizga boshqa hududdan olib kelib qo'yish shart emas. Odamni nomzodi qo'yilmasin umuman. Qonun buzilishi kerak emas. O'sha vaqtda ham endi ismini aytmayman, o'sha bular olib kelgan vaqtda ham o'zimizni hududdan bir kishining nomzodi bo'lgan. Bir kishini. Endi savol tug'iladi.
Nima uchun o'sha kishini chaqirmadi o'sha kuni? Agar shaffoflik bo'lganda, agar adolatli o'tkazganda. Mayli boshqani chaqirmabdi, chunki pandemiya deyapti. Hamma narsani o'shanga sabab qilyapti. Lekin o'sha nomzodni chaqirish mumkin edi-ku. Keling, mana sizni nomzodingiz xalq taqdim etgan ekan. Mana ishtirok eting, mana ko'ring, jarayon qanaqa ketyapti. Siz rozimisiz shu narsaga degan narsani qilish kerak edi. Bularni yashirincha o'z boshimchalik bilan, xalqqa bepisandlik bilan mana shu o'tkarganini sababi ham shu. Mana shunda o'zi yaqqol ko'rinib turdi. Keyin mana bu sektorimizni endi eshityapmiz. Mana kecha kunda eshitdikki, bu yer sektorimizni aligisi kimmi, hokimmi ekan? Termiz tumani hokimi ekan. Sektor rahbari. Da, sektor rahbari. Mana men mana shu yerga qarab mana 10 yildan oshdi yashayotganimga. Mana sektor rahbari mana 1 yil bo'pti, yo 2 yil bo'pti, yo 1.5 yil bo'pti. Biror marta ko'rmadim. Men ko'rmadim shu narsani, yo eshitmadimki, sektor kelib, bu yerda bir muloqot o'tkazib xalq bilan imkon darajasida karantin vaqtini inobatga olib muloqot o'tkazib birontani fikrini eshitganini ko'rmadim. Mana Termiz tumani hokimi O'rinib Shuhrat aka degan kishi ekan. Men shaxsan u bilan yuzma-yuz gurunglashmaganman. Men bir joyda bir banish territoriyada ko'rmaganman. Lekin mana shu yerga kelib bironta xalqqa mana nima desam bo'ladi? Kelib mana shu yerda fuqarolar dardini eshitib, pandemiya vaqtida ahvollashib narsa qilganini ham bilmayman. Lekin bizdan vaqtdanki bizning xalqimiz shunchalik qiynaldi. Pandemiya vaqti suv yo'q. Qachoqda suvni ichdi. Mana janjal qayerdan kelib chiqdi? Yo'llar yo'q. Mana endi mana qarang. Mana bu yo'l bo'lish kerak. Mana yo'lda uyni sotib qo'yibdilar. Ertaga buni buz deydi, yo'lda turibdi. Yo boshqa bo'lib turibdi. Bizga bu yerga e'tibor umumiy qilib xulosani aytadigan bo'lsak, elektr stolba mana ko'ryapsiz ahvollarda nazorat yo'q. Yo'llar umuman nostandart. Qanaqa berilgan, qanday bo'lingan, bu narsa bo'yicha javobgar shaxsi o'zi yo'q. Hamma o'z bilgancha quryapti. Bir kun kimningdir uyi buziladi, yana bir kun janjal bo'ladi. Namanganda Gulondonning ahvoli yana takrorlanadi. Kimdir o'zini o't qo'yadi yoki mana shunaqa narsa bu. E'tibor yo'q mahallamizga. Sektor raisi kelmaydi, o'rganmaydi. Faqat shu mahalla raisini qo'llab-quvvatlash bilan avora. Xalqqa bir kishining tinchligi deb 100 kishining tinchligini buzib o'tirgan inson. Men shunday baholayman. Men shunday aytaman. Bir kishining tinchligi mahalla raisini olaydigan bo'lsak, men bu yerda yuzlab fuqarolarni notinchligiga qarsak chalib turgan insonim. Chunki o'sha mahalla raisi mana shuncha odam norozi bo'lyaptimi? Shuncha yerga yozuv bo'lyapti, chizuv bo'lyapti, norozilik bo'lyaptimi? O'tirgan inson ozgina o'ylash kerak. Nima uchun shuncha xalq bir kishiga qarshi? Bir fikr o'rganish kerak, bir narsa qilish kerakki, nima qilsam o'sha hal bo'ladi degan savolni o'ziga bermaydigan mas'ul xodim deb hisoblayman. Demak, siz bir ovozdan shu mahalla raislaringni almashishlarini so'rayapsizlar. Hozir mana yerga tumonat odam yig'ilardi, lekin ukajon, bizni mahalla raisimiz boshqa qishloqdan kelib mahalla rais bo'lib turibdi. Tani bo'lak dard bilmasligani bor-ku. O'shundan qilib u boshqa mahallada suv bor, gaz bor, to'ki bor, hamma sharoit bor yashab yuribdi. Bergini kimdir nima ishi bor? Ya'ni bir o'zimizni mahalladan bir insonni saylab qo'yish kerak o'zimizni mahallada. Issig'imiz ham sovuq. Nomzodlaring bor-a o'zlaringda? Ha, o'zim. Men Otabek Sattoriy shu narsani o'zi yetkazmoqchiman. Orqamda turgan aholi mana bu Center Kamaz degan joyga kelganmiz. Bularga hozir saylangan mahalla raisini bular umuman saylamagan ekan. Umuman bu hududda yashamagan odamni bu yerga olib kelib Termiz tuman hokimi bilmaymiz nima sababdan bu yerga olib kelib qo'ygan ekan. Shu narsani hozir biz so'ramoqchimiz, Termiz tuman hokimiga bu video murojaatimizni yo'llaymiz. Nima sababdan siz xalqni saylanadigan odamini siz saylab qo'yar ekansiz. Demak, bu yerda bizning prezidentimiz aytgandan keyin hokim bizni odam, meni odamim degandan keyin sizlar endi karolmisizlar. Hammalaring o'zlaring aytganini qilasizlarmi? Xalqni dardini eshitadigan odamni qo'ymasalaring. Mana orqamda bitta opa o'tiribdi, u opani ham ichki ishlar xodimi siltagan ekan, har qanday og'ziga kelgan gaplar bilan haqorat qilgan ekan. Yana bu odam ichki ishlar xodimi xalqni puli bilan xalqni puliga yashaydigan organ bizning soliqimizdan tushadigan pullarga yashab yuradigan ichki ishlar xodimlari nima uchun xalqni uradi? Nima uchun xalqni qo'lini qayiradi? Bu o'zini haqqini talab qilib borib, agar shu ichki ishlar xodimi haqoratomuz gaplar bilan bu kishini
haqorat qilganiga javob bermas ekan, kim javob beradi? Nima uchun ichki ishlar javob beradi? İçki işler organları öz boşumçalik bilen hemen özleri geçip özlerden bir karol yasak olgen. Ama o çünkü halkta bosum bilen özleri hemen arsanı tinçit yaptı. Bu arsanı biz tinçitmayımız. Bu arsanı biz yukarılar geçip yetedik o derecede videosunu çıkaramız.